Hammaga salom do'stlar. Do'stlar, bugungi videoroligimizda sizlarga XM brokeridan qanday qilib ro'yxatdan o'tish va $30 bonusda qanday olishni ko'rsatib o'taman do'stlar. Biz birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Bu saytning ссылкасini video описаниесida qoldiraman. Bemalol ro'yxatdan o'tib olsangiz bo'ladi. Qarang, biz mana shunday joyga kelamiz. Mana bu birinchi qatorga O'zbekiston turadi. Ikkinchi qatorga email pochta hamda parol kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir email pochtani kiritib olamiz. Do'stlar, mana email pochtani kiritib oldim. Qarang, kiritib olasiz bironta email pochta. Keyin mana bu joyda mana parolni uzunligi 10 ta harfdan 15 ta harfgacha bo'lishi kerak. Bu yerda mana parolda tartiblari ko'rsatilgan. Bitta katta raqam hamda raqamlar hamda mana shunday turli xil belgilardan iborat parol kiritib olamiz. Do'stlar, mana men kiritib oldim va mana bu galchkani qo'yamiz va registratsiya tugmasiga bosib hozir sizlarga qanday ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'taman. Hozir mana do'stlar ko'rishlaringiz mumkin. Mana biz email pochtamizga xabar bor deyapti. Hozir email pochtadan biz tasdiqlab qo'yamiz. Mana email pochtamizga keldi. Mana подтвердить адрес pochta degan tugmani bosamiz va hozir biz tasdiqlab qo'yamiz. Hozir mana bu yerda bizda tasdiqlanadi. Sizlar ham mana shunday tartibda bemalol email pochtangizni kiritib olasizlar. Do'stlar, mana hozir kirib oldik XM brokerga. Endi hozir qanday qilib ro'yxatdan o'tishni, ya'ni ma'lumotlarni kiritishni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, mana hozir XM brokerga kirib oldik. Hozir sizlarga oson bo'lishi uchun mana hozir tarjima bo'limidan sizlarga tarjima qilib ko'rsatib o'taman. Qarang, biz bu yerdan mana kirib olgan paytimiz bizga turli xil bonuslar beradi. Bu bonuslarni ham ko'rsatib o'taman. Ya'ni $30 bonus olish uchun do'stlar biz birinchi navbatda hisobimizni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana tasdiqlang degan tugma bor. Shu tugmani ustiga bir marta bosib, hozir biz o'zimizni pasport ma'lumotlarimizni kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir bir daqiqa mana tarjimaga o'tib olamiz va qarang, bu yerda mana biz ismimizda hamda otamiz ismini, hamda familiya, hamda tug'ilgan sanamizni va telefon raqamlarimizni kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Buni kiritib olasizda, kiritib olganlaringizdan so'ng ikkinchi etap hozir, ya'ni hujjatlaringizni kiritib olasiz. Ya'ni mana bu joyga ma'lumotlaringizni kiritasiz. Do'stlar, men ma'lumotlarimni kiritib olganman. Hozir og'zaki tushuntirib o'taman. Ma'lumotlarni kiritasiz. Ikkinchi qadamda mana pasport ma'lumotlaringizni tanlab qoldirib, pasportlaringizni skaner qilasiz va yashash joyini ham pasport joyda bor. Shu rasmlarni kiritib olib, ro'yxatdan o'tib olasiz. Ya'ni ma'lumotlarni yuborasiz. Yuborgandan so'ng bu bir kun ichida sizlarga email pochtalaringizga xabar boradi, ya'ni ro'yxatdan o'tganingiz haqida yoki agarda bironta joyda xato bo'ladigan bo'lsa, ushbu joylarni to'g'rilab qayta kiritasizlar. Hammasi oson. Shaxsiy ma'lumotlar hamda pasport rasmini yuborasiz, bo'ldi. Do'stlar, pasport ma'lumotlarimizni kiritib olganimizdan so'ng bizning email pochtamizga xabar boradi. Ya'ni biz ro'yxatdan o'tganimiz haqidagi ma'lumot biz email pochtamizga boradi. Undan so'ng biz mana kirib olamiz XM brokerga. Kirib olgan paytimiz do'stlar sizlarga hozir qanday qilib ro'yxatdan o'tayotgan paytdagi $30 bonusni olishni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, mana bizda asosiy mana shunday bo'limida shu joyda mana birinchi joyda $30 bonusni oling degan tugma chiqadi. Buning uchun qarang, biz misol uchun mana bonusni oling degan tugmani ustiga bosamiz, lekin buni emas. Misol uchun mana shu joyda $30 bonus bo'ladi. Ustiga bosganimizdan so'ng bizni telefon raqamimiz turadi. O'sha telefon raqamimizni misol uchun kodni olish degan tugmani ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, kod boradi. Kodni biz kiritib qo'yganimizdan so'ng bizga mana shunday $30 bonus beradi. Do'stlar, bu mana bizga $30 bonus berdi. Endi buni biz MetaTrader 5 ilovasiga qanday qilib ulashni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, MetaTrader 5 ilovasiga ulashimiz uchun bizga mana bu raqamimizga qarab olib, hozir MetaTrader 5 ilovasiga qanday qo'shishni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, birinchi navbatda biz mana bu raqamni eslab qolishimiz kerak va hozir endi MetaTrader 5 ilovasiga kirib olamiz. MetaTrader 5 ilovasini Play Marketdan yuklab olasiz. Yuklab olganingizdan so'ng qarang, mana yuqorida mana plus degan tugma bor. Plus yo'q. Plus emas, mana bu manage accountsga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana bu yerda plus tugmasi bor. Shu tugmaga bosamiz va mana bu yerdan XM Global deb yozamiz. XM Global do'stlar, mana bizga kelib chiqdi. XM Global yana birinchisini tanlab qoldiramiz. Qarang, bu yerda misol uchun biz login parollarimizni qo'shishimiz uchun mana buni juda ham ko'plab turlari bor. Misol uchun qarang, XM Global MetaTrader 5, XM Global 10 mana shunday turlari bor. Buni qanday tanlab olishimiz kerak? Buni hozir misol uchun akkauntlaringizdagi bosh raqamiga qarab qo'shib olasizlar. Ya'ni do'stlar, misol uchun agar sizni misol uchun Ya'ni akkauntdagi raqam agar 5 bilan boshlanadigan bo'lsa, MetaTrader 5 ni o'zini qo'shib olasiz. Agarda akkauntingiz raqami 6 bilan boshlanadigan bo'lsa, MetaTrader 5 2 deganini qo'shib olasiz. Agar akkauntingiz boshlanishi misol uchun 8 bilan boshlanadigan bo'lsa, MetaTrader 4 qo'shasiz. 9 bilan boshlanadigan bo'lsa, MetaTrader 5 ni qo'shasiz. Bu yerda hozir mana bizda 8 bilan boshlangan, mana 851, ya'ni 8 bilan boshlangan. Buning uchun biz mana MetaTrader 5 4 deganini qo'shib olamiz mana. Bu yerda mana XM Global MetaTrader 5 4 mana bosamiz. Do'stlar, endi mana loginga biz hozir boyaga mana bu raqamni kiritamiz. Ya'ni mana bu 851 deb boshlanganini kiritib olamiz. Do'stlar, mana loginga kiritib olasiz, o'zingizni raqamingizni kiritasiz. Parolga esa xuddi mana shu XM brokerda ro'yxatdan o'tgan parolingizni kiritasiz va login degan tugmani bosib, bu yerda kiritib olasiz. Do'stlar, mana bu yerda mana biz endi mana sign degan tugmani bosamiz va hozir akkauntimizni qo'shib olamiz MetaTrader 5 ilovasiga. Bu yerda mana qo'shib oldik, hozir bizda ko'rinadi asosiy bo'limdan. Do'stlar, mana bizda mana bu akkauntimizda mana ko'rinadi. Manage account bo'limidan qarang, mana bizda akkauntimiz qo'shilgan. Endi qarang, bu yerda biz savdo qilishimiz uchun $30 da mana bu trade degan bo'limga o'tib olamiz degan turli xil, misol uchun gold yoki boshqa paralarda savdo qilib bemalol ishlab borasiz. Buni misol uchun agar sizlarga signal kerak bo'ladigan bo'lsa, VIP kanallardagi signallar juda ham ko'p. Misol uchun shu kanallardan signallarni olib bemalol $30 ga ko'paytirib olsangiz bo'ladi. Endi do'stlar, hozir mana yana XM brokerga kirib oldik. Hozir sizlarga qanday qilib qo'shishni ko'rsatib o'tdim. Endi bundan keyingi narsani ham ko'rsatib o'taman. Qarang, bu yerda aksiyalar haqida ma'lumot berdim. Menimcha hozir aksiyalar haqida yana bir ko'rsatib o'taman. Qarang, bu yerda do'stlar, misol uchun agar siz mana shu MetaTrader, ya'ni XM brokerida misol uchun umuman savdo qilishni bilmasangiz, misol uchun sizdan bu yerda mana XM copy trading degan bo'lim bor, mana bosamiz va bu yerda do'stlar biz misol uchun mana professional traderlarning savdosidan nusxalab olib savdo qilsak bo'ladi. Ya'ni biz umuman bizda bilim bo'lmasa ham mana shu professional traderlarning ochgan sdelkasi bo'yicha biz bemalol savdo qilsak bo'ladi. Misol uchun bu yerda mana turli xil ya'ni professional traderlar bor. Qarang, buni ham hozir ko'rsatib o'taman. Misol uchun mana birinchisi ko'rsatilgan, misol uchun mana bu bir oyda 82% daromad qiladi ekan. 82%. Agarda biz mana shunga biz qo'shiladigan bo'lsak, bir oyda bizni pulimizda, misol uchun $100 pulimiz bo'lsa, $100 pulimizda $182 qilib beradi va bizdan 25% daromadimizni oladi. Ya'ni misol uchun $25 oladi. Qolganini misol uchun ko'paytirib beradi. Bu bir. Bu mana bu bir oylik daromadi. Endi qarang, juda ham ko'p, buni tanlab olsak ham bo'ladi. Mana ikkinchisi Algo Trader degani bor, ya'ni bu 52% ko'paytirib beradi. Misol uchun bu yerda mana kunlik 5%, bir oylik 57%. Misol uchun bunda mana shaxsiy umumiy $1471 ekan, bu sal kamroq ekan. Yana ko'rasiz, Bloom Trader degani bor ekan, Bloom Trader. Bu bir oyda 52% ko'paytirib beradi. Buni hozir shaxsiy mablag'i $10,718. Hozir bu yerda juda ham foizi kattasini ko'ramiz hozir. Mana hammasi 21-17%, bu standart. Do'stlar, bu yerda juda ham ko'p traderlar bor. Bunda biz misol uchun foiz yuqori beradiganini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Hozir juda foizi kamayib ketyapti. Eng yaxshi natijaga bosamiz va hozir ko'rsatamiz sizlarga. Misol uchun umuman savdo qilishni bilmasangiz ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Qarang, bu yerda misol uchun mana bu ko'rib boramiz. Aytib o'tyaptiki, bir oyda 226% ko'paytirib beradi ekan pulni. 226% ga endi o'tgan oyning natijasi 226% ko'paytirib beradi. Bundan keyingi oy ham misol uchun yaxshi savdo qiladigan bo'lsa, shuncha foizga ko'paytirish ehtimoli bor. Qarang, bunga misol uchun biz $100 depozitimizni to'ldirib olib, mana shunga misol uchun mana shuning nusxadan ko'chirish degan tugmani bosib qo'shadigan bo'lsak, bu bir oyda bizni pulimizni $226 gacha ko'paytirib berish ehtimoli bor. Ya'ni 95% ko'paytirib berish mumkin. Bundan misol uchun 24% komissiya oladi ekan mana. Yo'q, uzr adashdim, 20% ekan, mana 20% komissiya oladi ekan. Misol uchun biz 100 dollar pulimizni 226 dollar qilib beradigan bo'lsa, bunda 20%, ya'ni 40 dollar bo'ladi. Hisoblaydigan bo'lsak, biz 100 dollar pulimizni umumiy hisobda bizga 180 necha dollar ko'paytirib beradi. Misol uchun, bu yerda mana foizlar ko'rilgan, tanlab olasiz. Foizlar ko'rsatilgan. Bizga misol uchun foizi kattaroq kerak. Ya'ni mana misol uchun mana bu birinchisi. Mana agar qo'shilaman desangiz, mana nusxani ko'chirish degan tugmani bosasiz va hozir sizlarga qanday qilib ko'rsatish ko'rsataman. Mana bosasiz va investor hisobini yaratishni bosasiz. Birinchi navbatda investor hisobini yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Buni yaratib olamiz. Misol uchun mana bizda mana investor hisobimiz yaratilgan, yaratib oldik. Endi qarang, biz depozit degan tugmani bosib, hozir hisobimizni to'ldirib olishimiz kerak bo'ladi. Buni ham hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Investor hisobi do'stlar bizda yaratib oldi. Do'stlar, endi qarang, bu yerda biz misol uchun hisobimizni to'ldirib olishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun mana Visa karta, mana kriptovalyuta orqali yoki mana bizga eng qulay Uzcard hamda Humo kartalar ham bor. Misol uchun Uzcard Humoning ustiga bir marta bosib, biz hisobimizni misol uchun to'ldirib olsak bo'ladi. Bu yerda mana ko'rsatgan minimalniy depozit. Bu yerda mana 200 ming so'm, maksimalniy depozit esa 10 million so'mgacha ekan. Bu yerda misol uchun necha pul kiritmoqchisiz? Misol uchun 1,5 million. Mana 1,5 million yozasiz. 1,5 million pulingiz qarang. Bu yerda mana 111 dollar bo'lar ekan. Depozit degan tugmani bosib, misol uchun sarmoya kiritib olasiz. Sarmoya kiritib olganingizdan so'ng do'stlar, copy trading bo'limiga kirib olib, mana shu, ya'ni professional treyderlarga misol uchun qo'shilib olasiz. Misol uchun keyin siz kirishingiz ham shart emas. Ularda o'zi misol uchun savdo qiladi, sizga avtomatik pullar ko'payib boradi. Ya'ni bir oyda misol uchun pulingizni risksiz ko'paytirib olsangiz bo'ladi. Shunday tartibda sarmoya kiritasiz. Bu sarmoya kiritish hozir ko'rsatdim. Do'stlar, keyin bu yerda yana bonuslar ham bor. Misol uchun mana agar 500 dollargacha sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, 100% gacha bonus olsangiz bo'ladi. Ya'ni birinchi marta 500 dollar kiritadigan bo'lsangiz, pulingiz misol uchun 1000 dollar bo'lib keladi. 10 ming dollardan ko'proq kiritadigan bo'lsangiz, 20% bonus bor. Shunday tartibda mana copy tradingga bosamiz. Hisobingizni to'ldirib olasiz, ya'ni investor hisobingizni to'ldirib olganingizdan so'ng hozir ko'rsataman. Bir daqiqa. Mana eng yaxshi natijalarga bosamiz. Bizga misol uchun foiz yaxshi bo'lsa, biz o'zimizga ham yaxshi bo'ladi. Albatta ko'rib olasiz. Hozir bir daqiqa mana. Hisobingizni to'ldirib oldingiz, investor hisobingizni to'ldirib olganingizdan mana balansingizda ko'rinadi pul. To'ldirib olganingizdan so'ng mana nusxani ko'chirish degan tugmani bosib, hisobingizda qo'shib olasiz. Qo'shib olganingizdan so'ng do'stlar hech narsa qilishingiz shart emas. O'zi avtomatik mana shu misol uchun treyder savdo qiladigan bo'lsa, sizlarda ham mana shu paralarda o'zi avtomatik savdo qilinadi. Bunda aytganda, sizda pulingiz bor, pulingizni mana shu narsaga qo'shib qo'yasiz. Endi pulingizni misol uchun ko'paytirib olaversangiz bo'ladi. Do'stlar, mana shu XM brokerini tavsiya qilaman. Misol uchun savdo qilmaydiganlar, savdo qilishni bilmaydiganlar ham yaxshigina foyda qilsa bo'ladi. Bu juda ham yaxshi, bemalol misol uchun savdo qilsangiz bo'ladi XM brokerida. Hozir juda ham zamon rivojlanib ketdi. Bunday aytadigan bo'lsak, siz misol uchun hech narsani bilmaydigan bo'lsangiz ham mana professional treyderlarning natijalarini o'zingiz nusxalab, o'zi avtomatik ko'payib boradi. Keyin do'stlar, bir oydan keyin biz mana shu balansimizdagi pulni yechib olsak bo'ladi. Bu yerda mana pulni yechib olish bo'limi ham bor. Hozir mana bir daqiqa chiqib olamiz. Qarang. Bu yerda mana yechib olish degan tugma bor. Yechib olish degan tugmani bosib ham pullarimizni bemalol chiqarib olsak bo'ladi do'stlar. Pul chiqarib olishda muammo bo'lmaydi. Hozir bir qisqacha bir ma'lumot beraman. Pul chiqarish haqida ham mana yechib olish degan tugmani bosib, misol uchun mana biz bank kartaga, Uzcard, Humo yoki boshqa kartalarga ham bemalol chiqarib olsak bo'ladi. Do'stlar, mana shunday tartibda ishlab borasiz. Albatta, ro'yxatdan o'tib oling. 30 dollarlik bonus oling. 30 dollarlik bonusda ham MetaTrader 5 ilovasidan savdo qilib ko'paytirib oling. Buni ham shartlari bor. Shartlarni ko'rib chiqib ko'paytirib olasiz. Ko'paytirib olib bemalol buni ham chiqarib olsangiz bo'ladi. Agar sizda mablag'ingiz bo'ladigan bo'lsa, sizlarga mana bu XM Copy Trader degan tugmani, ya'ni mana shu narsani tavsiya qilib qoldiraman. Bu yerdan misol uchun bu ham yaxshi natija. Juda ham ko'plar mana shunda savdo qilib boradi. Endi bari riskda amal risk bor. Bunda ham mana shu tartibda ishlab boramiz. Hammaga omad do'stlar. Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. YouTube hamda Telegram kanaliga barchaga omad.